Ziramiz ham 585 proba sariq tillada. Uni ko'zlari fianit, brilliant modelda ishlangan, lekin o'zi fianit. Rosayam ko'rkam, quloqda chiroyli turadigan narsa. Ziramiz 583 probada eski Leningrad brilliant. Judayam chiroyli narsa. Hozir nimalarini ko'rsataman mana probalari. 583 proba qadimgi Leningrad. Quloqda ham juda chiroyli turadi mana. Eski ish. Shuni kim so'rovdi qizlar, lichkangizni topolmayapman va nihoyat topib keldim. Uzoq kutilgan kulon. Eski Leningrad. Mana toshbaqa kulonimiz juda chiroyli narsa. Mana dumlari likillaydi. Kulonimiz ham rosa chiroyli, go'zal kulon. Mana ham daraxt kulon. Bu brilliantimiz ham eski 583 probada qadimgi brilliant. Mana zamoklari ham ko'rinyaptimi mana. 583 probada rossiyskiy brilliant. Mana qalin, mustahkam buyum bo'ladigan, avloddan avlodga qoladigan narsa qizlar. Mana bu двойной одноглазkamizdan ham kelgan. Bundan ham ko'pchilik o'tgan safar sotilib ketuvdi, so'ragan. Bu ham eski oldingi brilliantlardan qizlar. Mana proba kontrolkalari. Bu ham quloqda rosa chiroyli turadi, o'nlab. Mana Qizlar, uzugimiz dahshati eski ishidan kelib qoldi. Taqilgan ish, lekin zo'r saqlanibdi. 3 ta pechati bor. Grammi ham dada. Ham qizlar eski Leningrad brilliant. Подростковый, orqalari ham qalin, mustahkam mana. Quloqga o'nlab turadigan chiroyli narsa.